Uyga kuchuk kirgan. Hamsoya, tez uyima keling, kuchuk kiribdi uyga. Tovuqlar yemasin, tez keling, tez keling. Hamsoya, tez keling qani, hozir yugurib teshlaydi mani bu. Jillar o'tiribdi bu, tez keling qani. Hamsoya? Ha, sizmi? Qanday yaxshi? Jilli bilimsiz. Keldingizmi, onasini yemsin? Nimaga chaqirdingiz? Kuchuk kirgan, kuchuk darvoza ochib qolgan, tovuqlar yeydi. Kuchuk emas-ku u. O kuchuk, kuchuk yarim soatdan beri o'yin nima qilib? O'g'lingiz Zokir-ku, ila ko'ylagi aniq-ku, rangini bilyapman-ku. Zokir emas u, Zokir yaxshi uylar kirgan hozir. Yuring yonidan ko'ramiz, yuring keling. Qara bu yog'a, mana aytdim-ku sizga Zokir deb, mana. Yana boshlab. Senga nima yetishmaydi bacham? Dada onasi demsin, bir xillikdan zerikdim. Ko'chada o'ynamayapman, uyda o'ynayapman. Hamsoya, kecha aytan baloningizni olib keldim. Bor keling, man Bir. Hamsoya, kecha so'ragan balonlaringizni olib keldim. Qanaqa balon bu? Bu balon bars baloni. Hozirgi kunda O'zbekistonda trendda ketmoqda. Bu balon bilan qishda, yozda, kuzda xohlagan yo'llaringizda yursangiz bo'ladi. Jahon poligonlarida sinovdan o'tgan. Eng asosiysi 200% sifat nazoratida. Olasizmi? Ha, olaman. Darvozani tekkaga qo'yib keting, ertaga pulini chiqarib beraman, haymi? Hozir uyda muammo bo'lyapti-da, haymi? Ha. Hal qilaylik. Davay. Xo'p, xo'p. Menga qara, dadang kelsin, keyin. Hamsoya keldim man. Mana endi buni og'zini ayiraman. Hamsoya, mana bunaqa Man nima urasan sen? Kechirasiz, man bilmadim-da. Tuting u kuchugingizni. O'rtoq, Zokir organizovat qil. O'rtoq! Ha! Nima gap? Nima gap? Nimaga keldinglar? O'rtoq seni ko'rishga keldi. Ha, qarang, hozir dadam ko'rsalar, hamang o'ldiradi. Davay, hamang qayt. Ha, o'rtoq, uyning atmosferasi boshqacha ekan-u, bitta-bitta istoriya olaylik, ketamiz. O'ylasanlar hozir dadam ko'rsa lekin. O'rtoq, ilonlar vodiysidan huvlab qoldi-de. Kim bu? O'rtoq, e'tibor berma, novichok. Kim bular bacham? Ular jo'rlarim ilonlar vodiysidan keyin. Ilonlar vodiysi? Hamsoya? O, tez uyima keling, uyim kuchukxona bo'ldi. Tez keling. Nimaga chaqirdingiz, tinchlikmi? Unga qarang, kuchuk, kuchuk bosdi, kuchuk. Qanday qutulamiz bulardan? Kuchuk otar nima yo'qmi sizda? Jillimisiz hozir kuchuk otib bo'lmaydi-ku. Ketmayganmi bular, so'raqan? Hozir so'rang. Tez, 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 tez. Yaqinla endi qachon anaqa ilonlar vodiysiga razворот. O'rtoq, bizda razворот yo'q, только период. Dada, amaki bular olib ketmay ekan, bir 1-2 oy qolmoqchi ekan shu yerda. Bitta yo'li bor. Qanaqa yo'l? Uyingizda kalbasa bormi? O, hamsoya ish qilib ish beradimi bu? Javob. Bolalar,